assalomu alaykum zeba ahmedova man psixoterapevt shifokor psixologman va bugun uh, depressiya heshtegi uh, ostida depressiyani yana bir turi uh, obsessiv depressiv uh, nevroz sifat depressiya haqida gaplashamiz yopishqoq fikrlar bilan birga keladigan yomon -oh xayollar yopishib qolgan holatda birga keladigan depressiyani obsessiv depressiya e, deb ataymiz bu depressiyada e, bu depressiyani yana bir boshqa nomi anankast depressiyasi ham deb ataladi obsessiv depressiyada klinik ko'rinishida qo'rquv yomon xayollar oqibatidagi qo'rquv va ana shu qo'rquvlardan chiqish uchun qanaqadir bir ritual harakatlarini paydo qilish kompulsiv harakatlarni paydo qilish depressiyasi e, nevroz sifat bu nevroz emas bu depressiya faqat depressiyani atipik turi ya'ni obsessiv depressiya deb ataymiz bu bu bemorlar e, qayerdan paydo bo'ladi bu bemorlar nimaga e, depressiyani bunaqa turiga uchraydi har bitta depressiyaga uchragan odamlarni hayotida uzoq davom etgan stress buzilishlari yoki o'tkir stress buzilishi bo'lishi mumkin ya'ni odamlar uh, hayoti davomida og'ir yuklarni boshdan ko'targanida ya'ni e, yaqinini o'limi avariyalar chiqib ketib bo'lmaydigan halokatli vahimali qo'rqinchli hayotidagi o'zgarishlar ishsiz qolish og'ir kasalliklarga paydo bo'lib qolishi kimnidir uzoq muddat davomida psixologik bosim o'tkazishi jarohatlashishi mm. psixologik kaltaklanish <coughs> tana kaltaklari uzoq vaqt ovqatsiz yashash hayotini Uh, umidi bo'lgan bir o'qishga uh, kirolmaslik va hokazo hokazolar ta'sirida endi bu odamlar qo'rqoq bo'lib qoladi ya'ni uh, yomon fikrlar miyada aylanaveradi uh, bu insonlarda uh, tashqi dunyodagi yomon holatlarnidan qo'rqish xavotirlanish hozir shu bir narsa bo'lib qoladi hozir qanaqadir bir yomon holat paydo bo'lib qoladi degan xavotirlar ham xavotirni ta'sirida esa qo'rquvlar ham qo'rquvni ta'sirida esa o'sha kompulsiv harakatlar ham paydo bo'lishi mumkin bu insonlarda miyasidagi yopishib qolgan fikrlar yomon fikrlar uh, azobli qiynovchi uh, xarakterga ega bo'ladi ya'ni o'sha xayollarni kelishidan o'sha xayollardan qutul olmasligidan ertalabdan keč kechgacha shu yomon xayollar hayotidagi yomon bo'lib o'tgan voqea bo bo hodisalardan uh, yoki uh, miyasiga -ki shundoq kirib qoladigan narsalardan uzoq vaqt o'sha fikrlarni unutolmay uh, un ketolmay yurishadi Uh, bunda qanaqa obsessiyalar bo'ladi qanaqa yomon fikrlar bo'ladi obsessiyani uh, ipoxandrak fobiya turi ya'ni uh, kasallikdan qo'rqish uh, yurak to'xtab qolishdan qo'rqish uh, rak bo'lib qolishdan qo'rqish spid bo'lib qolaman deb o'ylaverish o'lib qolaman yoki jinni bo'lib qolaman deb qo'rqishi bu ipoxondrik fobiyalar deyiladi yana shunaqa fobiyalar borki bular alohidalangan ya'ni изолированный fobiyalar bor изолированный fobiyaga <muchosurga> bir xil hayvonlardan <muchurga> qo'rqish kiradi ya'ni masalan mushukdan qo'rqadi sichqondan qo'rqadi o'sha sichqondan qo'rqish mushukdan qo'rqishni birov gapirib qo'ysa ham qo'rqaveradi biron joyda rasmini ko'rib qolsa ham qo'rqaveradi endi qo'rqqanda shunaqa qo'rqinch bilan qo'rqadiki ho'p mana shu uyda turolmayman hozir mana shu yerdan shichqon chiqib qoladi a ko'rdingmi uh, um, sichqonni yo'q ko'rmadim lekin qo'rqaveradi bularda o'sha agrofobiya ya'ni yeah, uh, bir va klastrofobiya uh, tepalikdan qo'rqish samolyotdan uchishdan qo'rqish kabi qo'rquvlar bo'ladi e, ochiq joylarga borishdan qo'rqish ya'ni uyda qolib ketadi agrofobiya e, bozorga odamlar bor gə, joyga qayrlargadir borishdan qo'rqishadi endi uchinchisi e, sotsialfobiya sotsiofobiya e, odamlarni orasida gapirishdan qo'rqish birovlarni qarashidan qo'rqish ko'pchilikni orasiga borishdan qo'rqish bu sotsiofobiya e, masalan darsda doskaga chiqib gapirishdan imtihondan odamlarni orasida hushdan ketishdan ham qo'rqishi mumkin yoki avtobusga chiqishdan taksida yuraveradi avtobusga chiqishdan qo'rqadi to'rtinchi tur e, fobiyani to'rtinchi turi qanaqadir psixotravmani paydo bo'lishidan qo'rqish ya'ni bolalar bilan urushib qolishdan eri bilan urishda urushishdan masalan kimdir har doimgidek manga hozir qattiq gapiradi kimdir har doimgidek manga hozir aybimni topadi ishxonada rahbardan qo'rqish ko'chada begina odam gapirishib qolishdan qo'rqish kabi qo'rquvlar ham mana shu uh, depressiyani mana shu turida uh, birga obsessiv uh, holat bo'lib keladi yana beshinchi tur qo'rquv uh, bunda masalan uh, boshqa dinni qabul qilib qo'yishdan qo'rqish yoki uh, boshqa uh, o'ziga to'g'ri kelmaydigan ishni qilib qo'yishdan qo'rqish otaga uh, qattiq gapirib oq oh, bo'lib qolishdan qo'rqish onani bir gapi bilan xafa bo'lib xafa qilib qo'yishdan qo'rqish kimnidir bitta gapiga sabab bo'lib qolib bir yomon kasal bo'lib qolishdan qo'rqish masalan buni ichiga богохул nevroz ham богохулнiy depressiya deymiz bu obsessiyani shunaqa turi ya'ni xudoga yomon fikrlar aytishdan qo'rqish ya'ni uni ichida inson o'sha mana shu depressiyaga tushgan odamlarni ichida shunaqa obsessiya bo'ladiki allohga nisbatan qandaydir yomon fikrlar paydo bo'ladi va mana shu yomon fikrlarni kelishi og'ir depressiyalarga olib keladi hatto judaham taqvodor tə, judayam ollohdan qo'rqadigan odam namoz o'qishdan to'xtab qolishi machitlarga kirsa shu machitlarda obsessiv depressiyani davom etaman zeba ahmedovaman psixoterapevt psixologman o'sha depressiyani qanaqa turlari bor obsessiyalarni ya'ni yomon fikrlarni qanaqa turlari bor deganda o'sha masjitlarga kirganda o'sha qo'rquv kelib qoladi yomon fikr kelib qoladi deb kirmaydiganlar o'sha namoz o'qiyotganda mashidni oxiriga borib turib olishadi ular chunki hozir bir narsa bo'lib qoladi yoki qo'rquv kelib qoladi yoki yomon hayol kelib qoladi o'shanda men mana bu qiliqni qilishim kerak qo'limni hali nima deydi o'zgartirishim kerak yoki sochimni qashlab qo'yishim kerak ana shunda o'tib ketadi degan obsessiyalarga kompulsiyalar ya'ni noloyiq ajoyib bir o'zi ham tushunmaydigan harakatlar qilishi uh, holatlari bo'ladi endi um, absessiya shunaqa yomon obsessiyalar borki ba'zan ikkilanish uh, ikkilantiruvchi uh, o'ziga uh, shunaqa ham bir azob berish darajasida uh, bir uh, gumonga soluvchi uh, yomon hayollar ham bo'ladi masalan menga yopishib qolgan kir ketmadimi o'sha e, qachondir kir yopishib qoluvdi qachondir qayerimdir kir e, bo'lib qoluvdi shu ketmadimi degan e, gumonga boruvchi azobli gumonga boruvchi obsessiyalar e, e, depressiyasi ham e, bor e, ular e, kiyimni yu yuvaverishadi e, qo'lni yuvaverishadi nima idish tovoqlarni e, qaynataverishadi har bitta narsani hidlab ko'raverishadi bunday obsessiv depressiyaga tushgan odam bu ishlarni qilgandan keyin rohat olmaydi bu ishlarni qil o'sha ya'ni kir bo'lib qolmadimi degan fikrni yo'q qilish uchun kirni ketkizishga harakat qiladi bolasini kuniga to'rt marta cho'miltiradigan san kir bo'lganingni o'zing bilmayapsan deydigan besh marta kiyimini yechib otib yuvadigan holatlar o'zini kiyimlarini necha marta almashtirib oladigan holatlar ham obsessiv depressiyani bir ko'rinishidir ularni shu qilayotgan ishlari ularga g'am beradi g'am bilan birgalikda g'azab beradi g'azab bilan birgalikda bir shu o'zini uh, uh, qo'lga ololmaydigan darajada agressiv qiliqlar ham qilishi mumkin endi uh, uh, haligi uh, kiyimni yechib olayotganda uh, san kiyim kir kiyim kiyib yuribsan nimaga kir kirding deganda o'zini tut olmaydigan darajadagi holatlarga ham kelishi mumkin uh, yana bir obsessiv uh, depressiyani yana bir turi bunda donoligini aqlliligini aytish deb holat ya'ni kimdir adashib qolishi mumkin men aqlliligimni donoligimni aytmasam bo'lmaydi ular adashib qolishi mumkin ular bilmay qolishi mumkin bir narsani tinimsiz sanayverishadi sanab aytib qo'yaveradi esingizdan chiqmasin mana bunaqa manabunaqa keyin bu joyda bironta songa bironta songa miyasi nima deydi miyasi taqalib qolishi mumkin harakat kompulsiyasi har xil harakat rituallari fobiyani qo'rquvni va yomon fikrni yo'qotish uchun har xil harakatlar kompulsiyalar qiladi masalan moshinani olib kelib eshikni oldiga qo'yadida uch marta eshikdan sakrab o'tib keyin moshinaga o'tirib olib kiradi nimaga bunaqa qilyapsiz desak shunaqa qilmasam moshinaga yomon bo'ladi uyimga yomon bo'ladi menga yomon bo'ladi degan va o'zini qilayotgan ishiga birov bu noto'g'ri buni qilma desa jahl agressiya bildiradi kompulsiv harakatlarni biladi noto'g'riligini lekin uni o'z xohishi bilan olib tashla olmaydi kompulsiyalar o'sha yomon xayollarni qo'rquvni yo'qotish uchun o'zlarida ishlab chiqarishadi shu qancha ko'p kompulsiyaga ya'ni o'sha yomon xayolni yo'qotish uchun qilgan harakatlariga qo'l yuvishiga o'zini asrashiga hamma joyda atib chiqishiga necha marta spidga borib analiz topshirishiga necha marta borib ekg qildirishiga necha marta jigarini ushlab ko'raverishiga qaramasdan e, miyasidagi azobli fikr ketmaydi endi e, ba'zan e, o'zini shuncha e, shundaylik qiynab oorishadiki bular o'sha qilayotgan qiliqlarini olmay e, boshqalarni gapiga e'tibor bermasdan hamma bilan urushib chiqishi ham mumkin hurmatli uh, uh, meni eshitayotgan uh, aziz insonlar uh, sizlarga man og'ir holatlar uh, haqida ma'lumot berar ekanman uh, yaqiningiz uh, siz bilgan uh, insonlar o'rtoqlaringiz uh, mana shu xo holatda bo'lsa chiqib uh, ketish uh, uchungina aytdim ya'ni o'zizdan qidirib uh, men shunaqa bo'lib qolmadimmi degan fikrga borishingiz shart emas agar siz buni oxirigacha eshitgan bo'lsangiz foyda uchun foyda uchun eshiting ya'ni sizni yaqiningizgami yoki bir o'rtog'igizgami kimgadir kerak bo'lganligi uchun eshitganlik eshitdingiz deb o'zingizga bir anaqa qiling agar sizga kerak bo'lmasa bu narsani miyangizdan chiqarib tashlang bu siz uchun emas н qachondir kimgadir yaxshilik qilish uchun sababchi bo'lsangiz mana shu holatlarda psixolog psixoterapevtga psixolog bu yerda ishlaolmaydi bu depressiya klinik depressiya уже buyerda psixoterapevtga murojaat qilish kerak man psixoterapevtman zebi ahmedova bilanman bizga murojaat qiling telefonim to'qsonlik to'qqiz yuz to'qson to'qqiz yigirma ikki sakson to'qqiz bu insonlarga albatta albatta ilm yo'li bilan E, yordam bera olamiz inshaalloh mana shunaqa odamlar juda ko'pini chiqarganman e, avvalo olloh man oddiy sababchiman o'sha e, namoz o'qimay qo'yganlar e, masjidga kirib chiq nima e, deydi oxirida o'tirib halii yugurib ochib chiqib namozlarini ham halovat bilan o'qiy olmay mana shu obsessiv depressiyalarda yurganlarga e, ham avvalo olloh mm, olganman e, agar sizning yaqiningiz kimgadir yordam kerak bo'lsa murojaat qilinglar albatta 'shu o'qigan ilmimiz sabab yordam beramiz